Abu Salama. Uhud jangidan olgan yaralari tufayli anchagacha to'shakda yotgan Abu Salama roziyallohu anhu nihoyat tuzaldi. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni 150 kishilik bir qo'shinga rahbar etib tayinlab, dushmanga qarshi jangga ham otlantirdilar. O'ziga yuklatilgan vazifani sharaf bilan ado etgan Abu Salama safardan qaytgach bir necha kun soppa-sog' yurganiga qaramay to'satdan bezovta bo'lib to'shakka yotib qoldi. Xotiniga qarab "Mening bu holimga nima deysan ey Ummu Salama?" dedi. "Nima ham derdi edim ey amakimning o'g'li? Endi to'shakdan turmasam kerak deb o'ylayman. Kunim bitganga o'xshaydi. Alloh senga sihat va ofiyat berishga qodir. Robbim har narsaga qodir. Ammo bu kasallik meni olib ketadiganga o'xshaydi. Men o'lgandan keyin yana erga tegishingni istar edim. Tul qolishingga rozi emasman. Alloh senga mendan xayrliroq bir er nasib etsin." "Unday dema, ey Abu Salama. Bundan keyin men erga tegib nima qilaman?" Abu Salama xotinini qattiq sevgani va hurmat qilgani uchun ham shunday dedi. U o'zidan keyin Ummu Salamaning qiynalishini istamas edi. Shuning uchun ham to'shakda yotgan holda Allohga yolvorib Ummu Salamaga o'zidan ham xayrliroq bir er nasib etishini tilab duo qildi. Otadan meros qolgan qarzlar. Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhuga Uhudda shahid bo'lgan otasidan katta qarz va muhtoj boqishga muhtoj 7 qiz qoldi. Qarz berganlar asosan yahudiylar edi. Bir kuni ular qarzlarini so'rab kelishdi. "Menga muhlat beringlar, otamdan qolgan qarzlarning hammasini to'layman," dedi Jobir. "Muhlat bermaymiz, ey Jobir, ko'rib turibsan, xurmo yig'ish mavsumi ham kelyapti. Shuning uchun qarzingni o'z vaqtida to'lasang, yaxshi bo'lardi. Ammo bog'dagi xurmolarning hammasini bersam ham qarzga yetmaydi. Unisini bilmaymiz. Biz ertaga ertalab qarzni olishga kelamiz." Ular ketishgach, Jobir o'ylanib qoldi. Ahvoli tang, nima qilarini bilmay ancha o'tirdi. Axiri voqeani Rasulullohga arz qiladigan bo'ldi. Bismillah deb o'rnidan turib masjidga yo'l oldi. Uning arzini eshitgan Rasul akram sallallohu alayhi vasallam darhol qo'lidan tutib yahudiylarning uyiga bordilar. Ulardan qarzining bir qismini keyinga qoldirishini iltimos qilsalar ham ular unashmadi. "Ertaga bor xurmoni olamiz, yetmasa bog'ning o'zini ham qarz o'rniga olishimiz mumkin" deb turib olishdi. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunga rozi bo'lmadilar. Ertasiga Jobirning uyiga uchrashadigan bo'lishdi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam Jobirga xurmolarini terib, navlariga qarab alohida-alohida qilib yig'ib qo'yishni buyurdilar. Jobir xurmolarni to'plagach, Rasul va akramni kutib o'tirishdi. Xurmoga qo'l tekkizmasligi lozim edi. Butun oila ishga kirishdi. Xurmolarni amr qilingan shaklda yig'ishdi. To'p-to'p qilib uyushdi. Ertasiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrati Umar bilan birga kelib, bog'ni aylandilar. Xurmo uyumlari oldida bir necha daqiqa turgandan keyin Jobirga "Qarzingni to'lig'icha to'la" dedilar va ketdilar. Yahudiylar kelib, xurmo uyumlarini ko'rishdi. "Hammasi shumi ey Jobir?" "Ha, bori shu. Biz oladiganimizni to'liq olmay bu yerdan ketmaymiz. Shuni bilasan-a?" "Bilaman. Kecha aytgansizlar.
Yaxshi, ammo bular qarzingning yarmiga ham yetmaydi. Bir yo'lini qilarmiz. Xo'sh. Uyga ham olib kirdingmi? Yo'q. Unday bo'lsa qanday yo'lini qilmoqchisan, qiziq? Yahudiylar bir-birlariga ma'noli qarab qo'yishdi. Qani bolakay, xurmolarni o'lchashga boshla. Jobir yaxshi navli bir xurmo uyumi boshiga o'tirib oldi-da, birin-ketin o'lchov idishiga solib o'lchab qoplarga to'ldira boshladi. Birinchi qop to'ldi. Keyingi ikkinchi, uchinchi qop ham xurmoga to'ldirildi. Ammo uyum qanday bo'lsa shunday turar, hech ham kamaymas edi. Yahudiylarning og'izlari lang ochilib qarab turishar, tillari so'zga aylanmas edi. Nima bo'lganini tushuna olmay angrayib qolishdi. Ular birinchi marta bunday ahvolga tushayotgan edilar. Hamma qoplar xurmoga to'ldi. Kun qizdirayotgani va vujudida ter suvday oqayotganiga qaramay, birin-ketin qoplarni to'ldirayotgan Jobir hali birinchi uyumning ham tugamaganidan hayron qotgan yahudiylarga o'girilib, "Yana qancha olasizlar?" deb so'radi. Bu gap bilan Jobir Rasulullohning mo'jizalarini ko'rib qo'yinglar demoqchi edi. "Yo'q, bolakay, yetadi. Ammo senga bugun tole kulib boqdi. Xurmolaringga barakot yog'di. Aks holda bu bog'dagi xurmolarning hammasini berganingda ham otangning qarzini uzolmas eding. Bo'pti, endi yaxshi boringlar." Yahudiylar ketishdi. Jobir qolgan xurmolarni qopga to'ldirar ekan, payg'ambarining hurmati yuzasidan barokat bergan Parvardigoriga hamdu sanolar aytardi. Qolgan xurmolar 17 qop bo'ldi. Bu miqdor Jobirning oilasiga bemalol yetardi. Jobir to'g'ri Rasululloh alayhissalomning huzurlariga shoshdi. Bo'lgan voqeani aytib berdi. Buni Umar ibn Xattobga ham aytdi. "Ey Jobir," deb marhamat qildilar janobimiz. "Bosh ustiga, ey Allohning payg'ambari." Jobir Hazrati Umar roziyallohu anhuni topib, unga ham holatni gapirib berdi. Hazrati Umar kulib turib, "Men Rasulullohning bog'ni bekorga aylanmaganlarini o'shanda tushungan edim," dedilar. Abu Baroning himoyasi e'tiborga olinmay, shuncha musulmonlarning bir-biri Ma'unada shahid etilishi so'zining paymol bo'lishiga o'z ziyoni sabab bo'lgani uni ko'p g'amga botirdi. Sharafini yerga urgan odamlarning yuziga qarayolmaydigan qilib qo'ygan bir ish bo'ldi o'zi ham. Bir tomondan janobi Rasululloh alayhissalomga odam yuborib yuz bergan hodisadan chekkan qayg'u hasratini izhor etgan bo'lsa, ikkinchi tomondan o'g'li Robiyani jiyani Amirni o'ldirishga jo'natdi. Ammo Robiya bo'sh harakat qildi. Otgan nayzasidan Amir otdan yiqildi. Ammo yengilgina jarohat bilan qutulib qoldi. Bu borada Abu Baro yo'lda o'ldirilgan ikki kishi uchun Rasululloh alayhissalomdan uyalmay, netmay tovon so'radi. Holbuki so'rashiga hojat yo'q edi. Nega deganda, Rasul akram sollallohu alayhi vasallam avval boshdanoq ular uchun tovon to'lashni bo'yinlariga olganlari ma'lum. Ajab, ikki kishi uchun tovon so'rashga aqli yetgan Abu Baro o'zi himoyaga olgan 40 yigitning o'limi uchun bor yo'g'i qayg'usini bildirish bilan kifoyalandi. Yahudiylar tuzog'i. Bani Nazir yahudiylari bir kuni 8-10 kishidan iborat mehmonlarni qarshilashdi. "Xush kelding, ey Muhammad, bizga sharaf keltirding," deyishdi kutib olayotib. Qatordagi Abu Bakr, Umar, Ali, Sa'd ibn Mos, Sa'd ibn Uboda, Usayd ibn Hujayrga roziyallohu anhumlarga bir-bir qarab chiqishdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam
Ularga Bani Amir qabilasidan ikki kishini Amr ibn Umayya ularga omonlik berilganini bilmasdan o'ldirib qo'yganiyu, ular uchun tovon to'lajagini anglatdilar. So'ngra avvalgi bitimga binoan ulardan yordam so'rab kelganlarini ma'lum qildilar. Taklif ochiq chehralar bilan qabul qilindi. Albatta, zimmamizdagi majburiyatimizni ado etamiz. Faqat oldin marhamat qil, o'tirib dam ol. Taomlarimizdan yegin, deyishdi yahudiylar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hamrohlari bilan bir uyning soyasiga borib o'tirdilar. Yahudiylarning mehmondorchiligini kuta boshladilar. Bahonada Madinadan bu yerga kelguncha tuyulgan charchoq ham chiqadi. Bu payt yahudiylar zudlik bilan bir joyga yashirincha yig'ilishdi. Zehnlarini qora niyatlar qoplab olgan edi. Huyay ibn Ahtob pichirlab gap boshladi. Bu odamni boshqa bunday vaziyatda qo'lga tushira olmaymiz. Aqlimiz bo'lsa, fursatdan foydalanib qolaylik. Nima qila olamiz, deb so'rashdi sheriklari. Har narsa qilish mumkin. Masalan, soyasida o'tirgan uylarning tomiga chiqib, ustiga tosh yumalatsa bo'ladi. To'g'ri, falokat yuz berdi deb qo'ya qolamiz. Tovon to'lasak ham mayli, uni yo'q qilganimiz qoladi. Ko'zlarida shaytoniy bir tabassum porladi. Bunday imkoniyatni qo'ldan chiqarish yahudiylar uchun eng katta ahmoqlik bo'lar edi. Faqat endi bu ishni isini chiqarmay amalga oshiradigan bir odam topish kerak. Ko'zi o'tkir, qo'llari baquvvat bir kishi. Sallom ibn Mishkam gapga aralashdi. Lekin ehtiyot bo'linglar, bunaqa narsalar unga bildirilib turiladi. Hozirgi gaplarimiz ham unga yetkazilmayapti deya olmayman. Agar shunday bo'lsa, boshingizga baloni sotib oldingiz hisob. Huyayning yuragi siqildi. Ovozini ko'tarib, "Sen endi bizning ishimizni buzma. Pishgan oshga sovuq suv solishning yaxshi emasligini bilasan." Sallom bir gapdan qolgisi yo'q edi. "Menimcha sizlar bu oshni pishira olmaysizlar. Ustilaringizga to'kib yuborasizlar," dedi. Boshqa birov jirtaqilik qildi. "Sening og'zingdan qachon yaxshi gap chiqadi? Ey Sallom, hech bo'lmasa bizga xalaqit berma. Gapimizni tugataylik. Yaxshisi bir chetda o'tib qarab tur. Bekorga vaqtimizni olyapsan." Nihoyat bir qarorga kelishdi. "Endi bizga qo'rqmas bir odam kerak. Mana men borman." "Qaroring jiddiymi, ey Amir?" "Ha, jiddiy." Huyay oraga qo'shildi. "Amir bu ishni bajaradi. Men unga ishonaman. Ketdik bo'lmasa. Vaqtni o'tkazmaylik." Katta bir qoya parchasini inqillay silqillay qon ter to'kib uyining tomiga chiqarishdi. Endi uning pastga qulatish qoldi xolos. Amir qo'lining orqasi bilan terli peshonasini artdi. Keyin sekin engashib pastga qaradi. Birdan yuzi burishdi. Keyin og'zidan tupuk sochib so'kinib yubordi. So'ngra hamrohlariga qarab, "Yo'q, ketib qolibdi," deya pichirladi. Bir dunyo mehnat chekildi, shuncha ter to'kildi. Endi ishni bitirish navbati kelganida butun rejasi barbod bo'lib chiqdi. "Bekorga charchaganimiz qoldi. Nimaga endi bekorga bo'larkan? Toshni tepalikdan tashlab yuboraylik, hech bo'lmasa bir nechtasini o'ldiramiz." Amir hamrohlariga o'qrayib qaradi. "Aqling joyidami o'zi? Nima qilibdi aqlimga? Biz shuncha aziyatni Muhammadni o'ldirish uchun chekdik. Duch kelgan odamni o'ldirish uchun emas. Hozir bu toshni yumalatib, pastdagilarni ezib tashlarmiz, lekin boshimizga balo orttirgan bo'lamiz." Sheriklari kutib turganiga qaraganda qaytib kelishi ham mumkin deb qoldi bittasi. "Qani, kutaylikchi?" Hayajon ichida kuta boshlashdi. Anchagacha poylashdi.
lekin vaqtlari bekor ketdi xolos. Indamay o'rinlaridan turib ketgan Rasululloh alayhissalom boshqa qaytib kelmadilar. Rosa yo'l qarab o'tirgan hamrohlari nihoyat o'rinlaridan turishdi. U yoq bu yoqni qidirgan bo'lishdi. O'tkinchilardan so'roqlashdi. Bir odam "Men uni Madina yo'lida ko'rdim" dedi. Ajablanarli ish, insoniyatga adab darsi berish, axloqning eng oliy namunalarini shaxsan yashab ko'rsatish bu zotning vazifalari emasmidi? Qanday qilib indamay ketish mumkin? Birga kelishgan, ko'ngillari bir, iymonlari bir bo'lgan do'stlariga bir og'iz "Men ketyapman" deb qo'ymasdan ketib qolishlarini qanday tushunsa bo'ladi? Bu ishda albatta bir hikmat bo'lishi lozim. Hozircha bular bilmayotgan qandaydir gap bor. Allohning rasuli bir ishni qilsa, unda mutlaqo bir hikmat bo'ladi degan tushuncha ostida Madina yo'li tutildi. Sahobalar gap nimadaligidan xabarsiz edilar. Bani Nazir yahudiylaridan bir nechtasi o'ljasini qo'ldan chiqargan ovchiday angrayib qolishdi. Sallom ibn Mishkam ularga qarab, "Men sizlarga nima devdim?" deyishdan to'xtamas edi. Sahobalar 2 soat yurib Madinaga yetib kelishdi va Nabiylar sultonini shu yerda ko'rib, ko'ngillari tinchidi. Endi Bani Nazir yahudiylarining paytavasiga qurt tushgan, yuraklari g'ulg'uladan taka-puka edi. Ibn Suriya ko'plarning ichini kemirayotgan andishani tilga keltirdi. Bu yerdan ketib qolishi tasodif emas albatta. Xabardor qilingan bo'lishi kerak. Shubhasiz shunday. Endi bu yog'iga nima qilish haqida bosh qotiraylik. Mendan so'rasalaring, hozirdan sezib turibman. Ashqol dashqollaringizni yig'ishtirib, yurtingizdan quvlasizlar. Kuchlaring yetsa, o'zlaringni himoya qilinglar. Lekin qutulishlaring uchun eng maqbul bo'lgan bitta yo'l bor. Qanday yo'l ekan bu? Uning dinini qabul qilib, vatanda qolish. Bu yo'l Muso payg'ambarni ham mamnun etadigan, uning rizosiga sabab bo'ladigan eng to'g'ri yo'ldir. Biz bunday qila olmaymiz. Hozirgacha qayerda eding? Bu aqlingni o'zingga saqlab qo'y, ey Ibn Suriya. Ibn Suriya bu e'tirozlarga qoniqarli javob berishdan ojiz edi. Men bilganimni aytdim xolos. Sen o'sha bilganingni ham ichingda saqla, tushundingmi? Ertasi Muhammad ibn Maslama Bani Nazirga kelib, uni Rasululloh alayhissalomga yuborganini aytdi. Payg'ambar hayotiga qasd qilganlarning jazosi sifatida 10 kun ichida yurtlarini tashlab chiqib ketishlari kerakligini ma'lum qildi va so'zini bunday tugatdi. Istagan har narsangizni olib ketishingiz mumkin, lekin 10 kundan keyin bu yerda qolgan biron kishi qo'lga tushadigan bo'lsa, boshidan judo qilinadi. Bu xabar Bani Nazir yahudiylarini dahshatga soldi. Qovoqlar osilib, ko'zlariga yosh aylandi. Gunohkor boshlar egildi. Qasd qilinganlar past bo'lgan edi. Bir joyga to'planib, vaziyatni muhokama qila boshlashdi. Yolg'iz o'zlari musulmonlarga bast kela olmasliklarini bilishardi. Oldinlari bir-birlariga dushman bo'lgan Avs va Xazraj qabilalari esa Makkadan kelgan payg'ambarning sa'y harakati bilan birlashib qon qardoshga aylangan. Qolaversa, endi ularning safiga makkalik muhojirlar ham kelib qo'shilgan. Xullas, Madina musulmonlariga qarshilik ko'rsatish aqlsizlikdan boshqa narsa emasligi yahudiylarga ayon edi. Yig'ilish ko'pga cho'zilmadi. Qanday qarorga kelishgani ularning burishgan yuzlaridan shundoq ko'rinib turardi. Ko'p o'tmay ko'chada o'ynab yurgan bolalarning bir-birlariga
yurtimizni tashlab ketar ekanmiz degan gaplari quloqqa chalinib qoldi. Ketishga tayyorgarlik boshlandi. Olib ketiladigan narsalarni hisoblashga kirishildi. Odamlarning ruhi cho'kib, ko'ngli sinib, biri qovog'idan qor yog'ib dardini aytsa, biri boshlariga bu kunni solganlarga la'nat o'qirdi. Ba'zilar Madinalik payg'ambarni ayblasa, boshqalar Hayyay ibn Ahtob bilan sheriklarini aybdor deb bilar edi. Saraf safar tadorigi bilan ovora bo'lgan nazir yahudiylari bu paytda Madinada o'tkazilayotgan bir yig'ilishdan xabarsiz edilar. Majlisda chordona qurib o'tirib olgan Ibn Salul odamlarni vatanlaridan haydash noto'g'ri ekani haqida og'iz to'ldirib va'z o'qir edi. Malak xabar bergan emish, ularga hayotingga qasd qilmoqchi bo'ldilar degan emish. Kim ko'ribdi uni? Ibn Salul pisanda qilib g'uldirar, o'zini bechoralarning himoyachisi qilib ko'rsatar edi. Mendan so'rasalaring, bu bechoralarga yordam beraylik deyman. Ularga xabar yuboringlar, yurtlarida qolaverishsin. Kerak bo'lsa, biz yordam beramiz. Qurayza va G'atafon yahudiylari ham ko'maklashishadi. Shunda biz uning o'zini qo'rqitgan hamda bechoralar yurtlarini tashlab ketishiga yo'l qo'ymagan bo'lamiz. Bu gap Ibn Salulni o'rab olgan munofiqlarga ham ma'qul tushdi. Oqshom tushishi bilan tuyali bir kishi Bani Nazir qabilasi tomonga yo'l oldi. Unga Madinada munofiqlar ma'qullagan xabarni yetkazish vazifasi topshirilgan edi. Xabarchi Bani Nazir aholisini jasoratli bo'lishga va madinaliklardan qo'rqmaslikka chaqirishi, ularga dalda berishi kerak edi. Huyay ibn Ahtob Yasriblik do'stini uyida mehmon qildi. Ibn Saluldan kelgan xabarni xursand bo'lib eshitdi. Ichiga yorug'lik kirdi. Modomiki bunday kunda yordamga kelganidan do'stlarimiz bor ekan, biz hech qayerga ketmaymiz. Shu yerga qolamiz. Otalarimizdan yodgor bo'lgan tuproqni tark etish niyatida emasmiz, dedi u. Huyay mehmonini kuzatib turib, Ibn Salulga salom yetkazishni tayinlagach, uyiga kirdi. Haqiqat bor ekan-ku, dedi o'ziga o'zi va chuqur nafas oldi. Ertasiga xalq orasida ketmas ekanmiz, yurtimizda qolar ekanmiz degan gap yashin tezligida tarqaldi. Yosh qari hammaning ustidan tog' ag'darilganday bo'ldi. Hamma xursand, ayniqsa bolalarning quvonchi cheksiz edi. Keyin Madinaga bir odam yuborildi. Rasululloh alayhissalomning huzurlariga kirgan xabarchi, biz yurtimizni tashlab ketmaymiz. Hech qayerga ketishni istamaymiz, dedi. Buni eshitib Rasul Akram alayhissalom qo'shin to'plashga amr qildilar. Darhol saf tortgan qo'shin Robbiyul avval oyida Bani Nazir qabilasiga qarab yurish qildi. 2 soatda Nazir qal'asiga yetildi. Uzoqdan bir qo'shin kelayotganini ko'rgan yahudiylar tezda qal'a ichiga kirib, darvozalarga qulf osishdi. Qal'a qurshovga olindi. Qal'aga kirish chiqish imkoni kesildi. Yahudiylarga taslim bo'lish taklif qilindi, ammo ular bu taklifni rad etishdi. Ular qal'alariga haddan tashqari ishonishar edi. Madinaliklar tugul hech qanday dushman bu qal'ani oshib o'tolmaydi deb o'ylashardi. Qolaversa, Bani Nazir qabilasi Ibn Saluldan va boshqa yahudiylardan keladigan yordamdan ham umidvor edi. O'shanda qal'adan chiqib jang qilishdi. O'shanda qal'adan chiqib jang qilishadi. Musulmonlarning ta'zirini berib qo'yishadi. Kech kirdi. Qal'a ichida yahudiylar o'zaro majlis boshlashdi. So'z olganlar bir-birlariga dalda berib, ertasiga keladigan yordam haqida ishonch bilan og'izga ko'pirtirib gapirishardi. Ularning fikricha, musulmonlar Madinadan yetib kelibdimi? Demak, Ibn Salul ham tez orada kelishi kerak. Ertasiga Madina yo'liga umidvor tikilgan ko'zlar
yerdan chang ko'tarilishini kuta boshlashdi. Vaqt juda sekin o'tayotgandek tuyulardi, ammo hech kimning qorasi ko'rinmas, yerdan chang ko'tarilmas edi. Asr vaqti o'tib, quyosh nuri so'na boshladi. Umidlar ham so'na boshladi. Kechagi yig'ilish umidsiz ma'ruzalar bilan davom etdi. Huyay bir ikki yo'talib gap boshladi. Onadan tug'ilgandan beri bunday ahvolga tushmagan bo'lsak kerak. Bu musibat boshimizdan ketadimi yoki bizni ular mahv etadimi bilmayman. Madinalik do'stlarimiz yordamga kelishsa, bu balodan qutulamiz. Ammo yordam kelmasa-chi? Unda Huyay so'zini davom ettira olmadi. Bir oz kutdi. U yoq bu yoqqa ko'z tashlab sukutga cho'mdi. Keyin chuqur nafas olib, "Xo'sh," dedi. "Qani do'stlar, aytinglar-chi, unda nima qilamiz?" Hamma jim edi. Shu alfozda qancha vaqt o'tgani hech kimga ma'lum emas. Bir payt kimdir ovoz chiqardi. "Kutamiz." Zero kutishdan boshqa ilojlari ham yo'q edi. Qamalning ikkinchi va uchinchi kuni ham o'tdi. Ammo na Madinadan va na boshqa yahudiylardan sado chiqdi. Umidlaridan asar qolmadi. Keyin yuraklarini qo'rquv hissi cho'lg'ab oldi. Hamma dir-dir titrar, tillari bir so'zga aylanmas edi. Shu kungacha jonlarini himoya qilishiga qattiq ishongan qal'a devorlari endi ko'zlari o'ngida salobatini yo'qotgan, qalblaridagi jasorat tuyg'usi ham so'nib-so'nib bitgan edi. Musulmonlar agar istasalar qal'a devorlarini bemalol oshib ichkariga kira oladigandek tuyula boshladi ularga. Nima qilsak ekan a? Bu savol hammaning yuragini o'rtayotgan, lekin hech kim qoniqarli javob ola olmayotgan dardning ifodasi edi. Ko'chalarda jonli murdalar kabi izg'ib yurgan erkaklarni, ularga umidsizlarcha mo'ltiragan xotinlarni ko'rish mumkin edi. Nima uchun musulmonlar hamon hujum qilishmayotganini va nega qal'a devoridan oshib o'tishmayotganini hech kim bilmasdi. Avvalgi 3 kundan keyin bir-biridan battar yana 3 kun o'tdi. Bu 3 kunning kechalari kunduzlaridan barbod, kunduzlari kechalaridan qorong'u edi. Shoshqinliklari eng so'ng darajaga yetgan bir onda ko'zlari birdan qo'rquvdan ochildi. Qalblariga bo'lakcha bir og'riq kirdi. Musulmonlar qo'llariga bolta bilan qal'a atrofidagi xurmo daraxtlarini kesar, tashlab ketilgan uylarni buzar edilar. Chiqib to'sqinlik qilishga kimsada hol yo'q. Qal'a devorlariga chiqishdi. "Yo Muhammad, buzg'unchilikni taqiqlagan va qoralagan o'zing emasmi? Daraxtlarni kesib, uylarni buzishing nimasi?" deb baqirishdi. So'zlari javobsiz qoldi. Kesish davom etaverdi. Nihoyat yahudiylar bir joyga yig'ilishdi. Holatni rosa muhokama qilishdi. Ammo ichkarida qilichlarini olib bostirib boraylik, o'lsak erkakka xos tik o'laylik deydigan bir mard topilmadi. Go'yo qalblarini yuqoridan bir qo'rquv hissi bosib turgandek edi. "Axiri sulh taklif qilaylik. Shartlarini bajarishdan boshqa choramiz yo'q." degan gap bilan masalaga nuqta qo'yildi. Takliflarini Rasululloh alayhissalomga yetkazishdi. Taklif qabul etilgach, qo'shimcha tayyorgarlik ko'ra boshlashdi. Yengil yuklarining hammasini olib, uzun bir karvon holida yo'lga chiqishdi. Xotinlar eng chiroyli kiyimlarini kiyib olgan, ba'zilari dovul chalib, ba'zilari qo'shiq aytib borishar edi. To'yga borayotgandek shod xurram ko'rinishda harakat qilishardi. Shu holda Madinaga kirdilar.
Madina bozoridan shod xurram o'tdilar. Oldinga tushib olib o'ynab borayotgan semiz semiz o'yinchi xotinlarni yuzlaridagi sevinç va shodlikni ko'rgan odam ularni yuzlarini, uylarini, yurtlarini tashab ketishyapti deb o'ylamas edi. Xalq ularning bu aqlga sig'mas hollarini tomosha qilardi. Madina ko'chalari uzoq yillardan beri bu xil xurramlikka guvoh bo'lmagan. Nihoyat ular o'zlariga yordam berishni va'da qilib so'zida turmagan munofiqlarning qalblarini ezuvchi qo'shiqlar ayta-ayta uzoqlashishdi. Saldan keyin ovozlari o'chdi. Yuzlarida namoyish etgan soxta sevinchlari bitdi. Qo'shiqlari to'xtadi. Ko'zlariga alamli yosh tomchilari qo'shilib ketdi. Bo'g'izlarida bog'langan yig'i tugunlari yechildi. Bir soat oldin xursandchilikdan o'ynagan insonlar hozir yig'i ichida ko'rgan odam avvalgi sevinchlar haqiqiy edimi yo endigi mahzunlik haqiqiymi ajrata olmasdi. Hozir Nazir yahudiylaridan bo'shagan qalaga kirganlar vayronaga aylangan uylarga duch kelishdi. Hammasi uyini buzgan, odam o'tirmaydigan holga keltirgan edi. Ammo Madina shu tariqa bir fasod uyasidan xalos bo'ldi. Do'stlaridan ajralish alamini tuygan munofiqlar ularning orqasidan hasrat ila qarab qolishdi. Yordamga jur'at qila olmaganlari uchun o'zlariga malomat yog'dirishardi. Musulmonlar esa bo'lib o'tgan ishlardan xursand edilar. Ayniqsa Bani Nazir mahallasi bir kimsaning burni qonamasdan hal qilingani quvonchli edi. Holbuki ular bunchalik osonlik bilan yurtlarini tashlab ketadilar deb birov o'ylamagan edi. Shu palla Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam janobimizda vahiy holati ko'rildi. Ovozlar tindi, hurmat va hayajon hislari to'la kutish boshlandi. Bir ozdan keyin janobimiz alayhissalom Hashr surasining muborak oyatlarini o'qiy boshladilar. Osmonlardagi va yerdagi bor narsa Allohga tasbih aytdi. U qudrat va hikmat sohibidir. U ahli kitoblardan, yahudiylardan kofir bo'lgan kishilarini birinchi to'plashdayoq o'z diyorlaridan haydab chiqargan zotdir. Ey mu'minlar, sizlar ularning chiqib ketishlarini o'ylagan ham emas edingiz. Ular ham o'zlarining qo'rg'on qal'alarini Allohning azobidan to'suvchi deb o'ylagan edilar. Bas, Allohning azobi ular hisobga olmagan tomondan keldi va dillariga qo'rqinch soldi. Ular uylarini o'z qo'llari va mu'minlarning qo'llari bilan buzurlar. Bas, ey aql egalari, ularning avlodidan ibrat oling. Agar Alloh ularga surgunni yozmaganida, albatta ularni mana shu dunyoda qatl qilish yoki asirlik bilan azoblagan bo'lur edi. Ular uchun oxiratda do'zax azobi ham bordir. Bunga sabab ularning Alloh va uning payg'ambariga qarshi turganlaridir. Kim Allohga qarshi tursa, bas albatta Allohning jazosi qattiqdir. Ey mu'minlar, sizlar Bani Nazir xurmozorlaridan biron xurmo daraxtini kestinglarmi yoki uni o'z poyasida turgan holida qoldirdinglarmi? Bas sizlar qilgan har bir ish Allohning izni irodasi bilan va fosiqqa itoatsiz kimsalarni rasvo qilish uchun bo'ldi. Alloh o'z payg'ambariga ulardan o'lja qilib bergan narsalarning ustiga sizlar otu tuyalarni o'ynatib choptirib borganlaringiz yo'q. Ya'ni u o'ljalarni sizlar mashaqqat chekib jang jadallar bilan qo'lga kiritganlaringiz yo'q. Lekin Alloh payg'ambarlarini
o'zi xohlagan kimsalardan mana shunday ustun qilib qo'yur. Alloh barcha narsaga qodirdir. Alloh qishloq shaharlarning kofir aholisidan o'z payg'ambariga o'lja qilib bergan narsalar toki sizlardan boy badavlat kishilar o'rtasidagina aylanib yuraveradigan narsa bo'lib qolmasin uchun Allohniki, payg'ambarniki va u zotning qarindosh urug'lari, yetimlar, bechora miskinlar va yo'lovchi musofirlarnikidir. Payg'ambar o'zi sizlarga ato etgan narsani olinglar, u zot sizlarga sizlarni qaytargan narsadan qaytinglar va Allohdan qo'rqinglar. Albatta, Allohning jazosi qattiqdir. Hashr surasi 17-oyat. Allohning uyini tozalagan ayol. Ummu Mihjan Madinaning avvali mavzeyida yashaydi. Uyi uzoq bo'lishiga qaramay, har kuni masjidga kelib, payg'ambarlar imomi alayhissalomning orqalarida turib namoz o'qish saodatini his qilib yuradi. Bundan tashqari, masjidni supurib tozalashni ham o'ziga vazifa qilib olgan. Modomiki Alloh mening qalbimni shirk va kufrdan tozalagan ekan, men ham uning uyini toza tutayin deb o'zi bu sharafli vazifani ado etish tashabbusi bilan chiqqan. Kambag'al bo'lishiga qaramay, qalbi go'zal, tuyg'u va tushunchalarga boy bo'lgan bu ayol masjidni tozalagani sari qalbi ham tozalangandek bo'lar, ruhida halovat his etar edi. Bir kuni u bemor bo'lib to'shakka yotib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqalarida turib namoz o'qish saodatidan ayrilib qoldi. Birdan bir orzuyi tezroq sog'ayib masjidga borish, buyuk imomning orqasida turib namoz o'qish edi. Quloqlari ostida hamon ul sevikli janobimiz alayhissalomning yoqimli ovozlari eshitilib turar. Qalbi odamlar Parvardigorining huzurida sajdaga bosh qo'yish orzuida jo'sh urardi. Bir necha kun masjidda ko'rinmaganidan keyin buyuklar buyugi janobimiz sallallohu alayhi vasallam surishtirdilar. Kasal bo'lib qoldi, ey Allohning payg'ambari, deb javob qilishdi qo'shnilari. Bu holni eshitgan zahoti rahmat payg'ambari avval mahallasiga shoshdilar. Ba'zilar ildamroq borib xasta ayolga suyunchi xabarini yetkazishdi. Xush xabar, ey Ummu Mihjan, Rasululloh janoblari seni ziyorat qilishga kelyaptilar, deyishdi. Ummu Mihjan bu xabarni eshitib sevinchdan o'zini qo'yarga joy topa olmay qoldi. Kasallikdan holsiz qolgan yuragi tez-tez ura boshladi. Peshonasidan ter oqdi. Hech qancha vaqt o'tmay, yoqimli bir ovoz quloqiga chalindi. Assalomu alaykum. Minnatdorlik tuyg'ulari bezagan majolsiz bir ovozda va alaykum assalom. Ey Allohning rasuli, deb kutib oldi Ummu Mihjan bu sharafli mehmonni. Ziyorat uzoq davom etmadi, ammo ma'no olamida bu qisqa vaqtning qiymati g'oyatda baland edi. Xayrlashar ekan, unga oxirat olamida mamnun yetarli izzat va ikromlar ko'rsatilajagiga hech kim shubha qilinmasdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam keyin ham vaqti bilan bu ayolning ahvolini qo'shnilaridan so'rab turdilar. Kasali og'irlashgani aytildi. Rasul akram alayhissalom ularga agar vafot etsa mening xabarim bo'lmay dafn qilmanglar, dedilar. Bir oqshom taqdir maqomidan chiqqan farmon ila ajal o'qi otildi. Ummu Mihjan Allohga va Rasuliga xizmat ishqi bilan yo'g'rilgan top-toza ko'ngilni oliy mavlo yuborgan o'lim malaklariga taslim etdi.
Uni darhol yuvib kafanlashdi. Dafnga tayyor bo'lganidan so'ng yo'lga chiqishdi. Ammo bu payt xufton namozi o'qib bo'lingan Rasululloh alayhissalom uyquga ketgan edilar. Janozaga kelganlar g'amgin bo'lishdi. Mahalla ahli ichida ham o'ziga xos o'rni bo'lgan, ayniqsa Rasululloh alayhissalom ziyorat etganlaridan keyin yana ham obro'yi oshib ketgan umumixchan, demak bu so'nggi mukofotga erishmasdan qora tuproqqa kiradigan bo'pti-da deb o'ylashdi. Demak, nasibasi shu ekan. Janob Rasululloh alayhissalomni bezovta qilishimiz to'g'ri bo'lmas. Uyqudaliklarida ham vahiy kelib qolishi mumkin. Yana bir xato ish qilib qo'ymaylik. Shu xil mulohazalardan keyin Rasul akram alayhissalomning ishtiroklarisiz dafn qilinadigan bo'lishdi. Baqiy qabristoniga keltirishdi. Janozasini o'qishdi va dafn etishdi. Allohdan unga rahmat tilab ortlariga qaytishdi. Ertasiga Rasululloh alayhissalom yana u haqda so'raganlarida tuproqqa qo'yildi, ey Rasululloh deb javob qilishdi. Aslida uni dafnga tayyorlab sizga kelgan edik, uxlab yotgan ekansiz. Bezovta qilgimiz kelmadi. Yuringlar bo'lmasa. Imomul Anbiyo sallallohu alayhi va sallam sahobalari bilan birga Baqiy qabristoniga yo'l oldilar. Qo'shnilar Umum Ihjonning qabrini ko'rsatishdi. Rasululloh alayhi salom qabr yonida to'xtadilar. Hamrohlari orqada saf tortishdi. 4 marta takbir keltirgan holda ruku va sajda qilmay o'qilgan namozdan keyin Alloh taolodan rahmat tilab ortlariga qaytdilar. Ummu Mihjanning ruhi shod bo'ldi. Ma'no olamida buyuk ikromlarga erishdi. Buyuk Mavlo ulug' payg'ambarining hurmati yuzasidan Ummu Mihjanga u xayoliga keltira olmagan ne'matlarni yomg'ir kabi yog'dirishga albatta qodirdir. Shunday bir namozda hozir bo'lishni u baxtiyor kishilar orasida va payg'ambarlar imomining orqalaridan safda turishni chin ko'ngildan orzu qilganlar uchun umumixjon ruhiga fotihalar yuborishlariga yo'l doimo ochiqdir. Kichik Abdulloh rahmatli Ruqayyadan qolgan yodgor edi. Onasi yosh ketganidan keyin anchagacha o'ziga kelolmay yurgan bolakayni bir kuni Ummu Gulsum bag'riga bosdi. Endi men sening onang bo'laman jonim, dedi. Bola xola onaning o'rnini bosa olarmikan? Juda qiyin, ammo Abdullohga xolasiday mehribon o'gay onaning topilishi ham oson emas edi. Albatta, Abdulloh uni xola sifatida ko'raveradi, lekin onasidan his qilgan shafqat va sevgini undan ham his etajak. Bir kuni Abdulloh o'ynab yurganida to'satdan bir xorozning hujumiga uchrab yiqildi. Dodlashiga chopib chiqqanlar uni og'iz-burni qonga to'lgan bir holda qutqarib olishdi. Uyiga olib kirishganida Abdulloh parishon bir ahvolda edi. Holati o'ylanavermagach Ummu Gulsum dadasiga odam yubordi. Sarvari Anbiya sallallohu alayhi va sallam muhim bir ish bilan band bo'lganlari uchun borolmasliklarini bildirdilar. Beradigan ham, oladigan ham buyuk Mavlo deb qo'ydilar. Bolaning ahvoli yana ham og'irlashavergach, ikkinchi marta odam yuborildi. Bu gal janobimiz alayhissalom bir necha sahobalari bilan birga yetib keldilar. Bola o'layotgan edi. Quchoqlariga oldilar. Ko'zlaridan yoshlar oqa boshladi. Sa'd ibn Mu'ad Uboda chidab tura olmadi. Ey Allohning payg'ambari, siz ham yig'laysizmi? Axir siz Allohning payg'ambarisiz, dedi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam bunday javob qildilar. Bu holat Allohning bir rahmatidir. Bandalarining qalbiga solgandir. Alloh taolo
faqat shafqatli bandalariga shafqat ko'rsatadi. Janobi Rasululloh alayhissalom avvalroq qizlaridan ayrilgan edilar. Ketidan nabiralari ham vafot etganini ko'rib, yurak bag'irlari dog'landi. Qurayza yahudiylaridan birining uyida xizmatkor bo'lgan Salmon nihoyat islom dinini qabul etib, orzuyiga yetishdi. Imkon topdi deguncha darhol Rasul akramning huzurlariga chopar, yo'llariga soatlab o'tirib, orqalaridan namoz o'qigach, ko'ngli taskin topib ishiga qaytar edi. Har gal qaytishida oilasidan ayrilib safarga ketayotgan bir necha kunlik oziqini olib olgan odamning holiga tushardi. Rasulullohni ko'rmagan yoki huzurlariga bora olmagan kunlari vaqtini u zotning xayollari bilan, u kishini eshitgan totli so'zlari bilan o'tkazar, ma'naviy birgalikni davom ettirishga harakat qilar edi. Ishlab turgan onida hanuz yonboshida Rasululloh janobimiz o'tirgandek bir holatga tushar, kechqurun yotayotganida esa bitta xonada uyquga yotayotgandek, Alloh rohatli uyqu bersin ey Salmon degudek yonginasida his etardi janobini. Bu shunday bir ayriliq ediki, bu ayriliq ichida birgalik eng go'zal ma'nosi bilan davom etar edi. Bir kuni u yana ziyoratga kelganida Rasul akram unga xo'jayini bilan uchrashib, ozodlik so'rashini maslahat berdilar. Salmon xo'jayini bilan gaplashdi. Xo'jayini rozi bo'ldi. Evaziga menga 300 ta xurmo ko'chati ko'kartirib berasan. Ustiga yana 40 uqya oltin ham berasan dedi. Salmonga bu taklif og'ir edi. 40 uqya oltin 400 dirham degani bo'lib, uni topish oson ish emasdi. Lekin boshqa tomondan janobi payg'ambar unga bu yo'lni tavsiya etganlar. Salmon bo'lib o'tgan savdoni Rasululloh alayhissalomga borib aytdi. Bu xabar uning do'stlarini mamnun qildi. Ko'chatlarni qisqa fursatda topish mumkin edi. Masjiddagilar har bittalari 3-5 tadan nihol taklif etishdi va tezda 300 ta xurmo ko'chati qilindi. Rasululloh alayhissalom Salmonga qani endi ko'chatlar uchun 300 ta chuqur qaziginda, keyin menga xabar ber dedilar. Salmon ketdi. Kuchli odam emasmi? Ish uni qo'rqita olmasdi. Bir pasda aytilgan chuqurlarni qazib bo'ldi. Joy tayyor bo'lganini eshitib, Rasululloh alayhissalom sheriklari bilan yo'lga chiqdilar. Kelib xurmo ko'chatlarining har birini qo'llari bilan ekib chiqdilar. Endi nihollarni tutib ketish kutiladi. Chunki yahudiylar ularning ko'karganini, mevaga kirganini o'z ko'zlari bilan ko'rishlari kerak edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrati Oyishaning xonasida o'tirganlarida Asmo ismli madinalik bir ayol kelib, uni zot bilan o'zini qiziqtirgan masalada uchrashishga izin so'radi. Kirishga ruxsat berildi. Yo Rasululloh, oy boshi holati tugagan xotin qanday tozalanadi, namozini qanday boshlaydi deb so'radi. Asmo xushbo'y sepilgan jun olib, o'sha bilan poklanasan. Men u bilan qanday poklanaman yo Nabiyalloh? Janobimiz alayhissalom bundan ortiq tushuntirish imkonini topa olmas edilar. Subhanalloh, poklan shunday dedilar. Ammo men u bilan qanday tozalanaman? Ayol juda ham sodda edi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning gaplarini u butun badani jun bilan tozalab chiqish kerak ekan degan ma'noda tushungan edi. Bu holni ko'rib turgan Hazrati Oyisha onamiz u ayolni bir turtdi. Asma u tomonga qaradi. Bu yoqqa kel, dedi Hazrati Oyisha ishora qilib. Asmo bordi.
pichirlab bir nimalarni gaplashdi. Hazrati Oyisha unga qanday tozalanib, qay tarzda namoz o'qish kerakligini tushuntirib bergach, Asmo ketdi. Demak, oldin toza bir bo'z parchasi yoki jun tutami bilan odob joylarini tozalaydi. Keyin namozga olganday bir shaklda tahorat oladi. Undan so'ng butun vujudini yuvadi. Bu arada Asmo janobimiz Rasulullohning g'oyatda uyatchan ekanlarini bir og'iz gapni ayta turib, yuzlarining qizarib ketganini ko'rdi. Miskinlarning onasi Hazrati Zaynabning vafoti. Ramazon oyi boshida saodat tojini kiyib, mu'minlarning onasi degan sharafli nomga erishgan Zaynab binti Huzayma nikohidan hali 3 oy o'tmay turib kasal bo'lib qoldi. Kunlar o'tdi, lekin xastaligi tuzalmadi. Xuddi vujudini ko'rpaga yopishtirib, "Endi sen yotishing kerak, turmagin" deydigan turidan endi edi uning kasalligi. Endi 30 ga kirgan Hazrati Zaynab Qurbon hayiti kunlaridan birida koinotning eng sharafli joyi bo'lmiş xonasidan qurbon o'laroq dargohi subhoniyaga arz etilajagini qayerdan bilsin. O'lim farishtasiga uning jonini olish haqida ilohiy farmon berilgan. Garchi u eng buyuk payg'ambarning zavjasi va nikohlariga endi 3 oy to'lgan bo'lsa-da, oliy farmon bajarilishi lozim edi. O'zini Rasul akramga xotin bo'lishdek saodatga noil etgan taqdiridan rozi bo'lgan Hazrati Zaynab ayni taqdirning kelajakda yana qovushtirish uchun dunyodan ayrilishiga doir chiqargan hukmiga ham seva-seva rozi bo'lajak. Uni kutib olishga kelgan va biz sening dunyo va oxiratdagi do'stlaringizmiz. Joning orzu etgan, ko'ngling istagan har narsa senga oiddir. Mag'firati so'ngsiz, marhamati cheksiz Robbingning ziyofatiga xush kelibsan degan farishtalar hamrohligida dunyo hayotini tark etdi. Pok xotinlari uchun hozirlangan ulug' maqomlarga erishgan shu tariqa Hazrati Binti Huzayma hali janobimiz tirikliklarida ajal sharbatini ichgan ikkinchi ayollari bo'ldi. Musulmonlikni qabul qilgunicha ham miskin va bechoralarga doimo yordam qo'lini uzatuvchi bo'lib tanilgan va atrofda Ummul Masokin, ya'ni kambag'al bechoralarning onasi degan nom olgan Zaynab ortidan musaffo xotiralar va samimiy sevgilar qoldirib ketdi. U tom ma'noda mu'minlarning onasi bo'lish sharafiga loyiq fazilatlar egasi ekaniga juda ko'plar shohid bo'lgan. Bular ham hammasi bir sharaf-ku, lekin eng katta sharaf bu yoqda edi. Ya'ni Zaynabni uning orzusi bilan turmush o'rtoqlikka tanlagan Rasululloh janobimiz sallallohu alayhi va sallam undan rozi va xushnud edilar. Erini rozi qilgan holda o'lgan xotin haqida janobimiz bergan mujda avvalo unga va Hazrati Hadisaga yetajak va ular jannat xotinlari ichida janobi sarvari olam rozi bo'lgan holda dunyoni tark etgan xotinlar sifatida mustasno bir o'rin olajaklar. Mu'minlar uni baqiy qabristoniga ko'mishdi. Malaklar uning qabrini jannat bog'chasi kabi bezatgan edilar. Bu yer uning jasadi uchun to qiyomatgacha xush bir istirohatgoh bo'lajak. Aziz ruhi esa buyuk Mavloning mehmoni bo'lish uchun yuksaklarni yuksagi olamlarga ko'tarilajak. G'ariblarga yordam berishni voz kechilmas bir ish vazifa etib tayinlagan buyuk Mavlo miskinlarning onasi bo'lgan va payg'ambarining xos omonati o'laroq dargohiga kelgan Hazrati Zaynabni zoti ahadiyatiga loyiq ilohiy ikromlarga
purkashi shubhasiz edi. Payg'ambarning xotini ekanini hali to'la anglab ulgurmasidanoq dunyodan ketish alami o'rnini inshaalloh bu yoqda ko'rajagi so'ngsiz izzat ikromlar bosib ketajak. 1. Bemor ziyorati. Ummu Soib kasal bo'lib qoldi. U to'shakda yotib ham dir-dir titrardi. Ba'zan isitmaning zo'ridan o'zini qo'yarga joy topa olmasdi. Uning bemorligini eshitgan Rasululloh alayhissalom bir necha do'stlari bilan ziyoratiga keldilar. Alloh shifo bersin, ey Ummu Soib, nima bo'lyapti? Bezgak tutyaptimi? Deb marhamat qildilar. Xotin bo'g'iq ovoz bilan javob berdi. Hummaga chalindim shekilli. Xudo olsin bunaqa kasallikni. Kasallikni so'kma ey Ummu Soib, chunki o'choqqa tushgan va yongan temirning zangini olov qanday tozalasa, kasallik ham insonning gunohlarini shunday tozalab ketkizadi. Hazrati Zaynab avvalroq Abdulloh ibn Jahshning xotini bo'lgan va Uhud jangidan keyin 4-chi yil oxirlarida yana turmushga chiqib, 5-chi yili vafot etgan degan rivoyat ham bor. Ummu Salama onamizning janobi Rasululloh alayhissalom meni vafot etgan Zaynab binti Huzaymaning xonasiga ko'chirib o'tdilar. Mazmunidagi rivoyatlari to'g'ri bo'lsa, biz bu yerda bergan tarix to'g'ri bo'ladi va unda Hazrati Zaynab onamiz janobi Rasululloh alayhissalomdan oldin Ubayda ibn Xorisning nikohida bo'lgani anglashiladi. Ma'lumki, Ubayda Badr jangida ilk o'rtaga chiqqan 3 kishidan biri edi. Bemorligi sababli ibodatini to'liq ado etolmaganidan ko'ngli cho'kkan Ummu Soib Rasululloh alayhissalomning ziyoratlaridan keyin bir oz o'ziga kelgandek bo'ldi. Qolaversa, kasallik ham Allohning bir rahmati ekanini u bilib oldi. Ziyoratga birga kelganlar Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning mu'minning oyog'iga aziyat berib, bir tikan yoki bundan ham og'irroq musibat kelsa, Alloh taolo uni bir daraja yuksaltiradi yoki bir xatosini o'chiradi deganlarini eshitishdi. Darhaqiqat, bu ziyorat Ummu Soib uchun Alloh taoloning bir rahmati va ehsoni bo'ldi. Uning Haq taolo huzurida bir qiymati bor ekanki, Alloh olamlarga rahmat bo'lgan payg'ambarini ziyoratga yuboribdi. Bu ziyorat mu'minlarga Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning ushbu muborak so'zlarini eslatgan edi. Qiyomat kunida Alloh taolo bandasi bilan bunday savol-javob qiladi. Ey odam bolasi, xasta bo'ldim, meni ziyorat qilmading. Ey Parvardigorim, men seni qanday ziyorat qilaman? Sen Robbul olaminsan. Falon bandam kasal bo'lganida uning ziyoratiga bormading. Uni ziyorat qilganingda uning yonida meni va mening rizoyimni topishingni bilmadingmi? Va ey odam bolasi, sendan qornimni to'ydirishni so'radim, to'ydirmading. Ey Parvardigorim, men seni qanday to'ydiraman? Sen Robbul olaminsan. Falon qulim sendan qornini to'ydirishingni so'radi, to'ydirmading. Uning qornini to'ydirganingda bergan taoming evaziga mendan mukofot olishingni bilmas edingmi? Va ey odam bolasi, sendan suv so'radim, menga suv bermading. Ey Parvardigorim, sen olamlarning Robbisan, men qanday qilib senga suv bera olaman? Falon bandam sendan suv so'radi, unga suv bermading. Suv berganingda mukofotini mening huzurimdan olishingni bilmasmiding? Bu xususda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam yana bunday marhamat qildilar. Kim bir xastani ziyorat qilsa,
Cennet hurlariga erishadi. Cennet hurlari nima degani? Yo Nabiyalloh, u cennette terilgan meyvelardir. Abu Salamaning vafoti. Bir kuni Ummu Salamaning tul bolalarining esa yetim qolishi haqida farmon chiqdi. Bu farmon darhol Abu Salama vujudida ta'sirini ko'rsatdi. Ko'zlardan nur so'ndi. Uni hayotga bog'lab turgan tolalar uzilar holga kelgan. Uning ahvolini ko'rganlar kuni bitganini payqab, darhol Rasululloh alayhi salomga xabar jo'natishdi. Janobimiz vaqtni o'tkazmasdan tez yo'lga tushdilar. Uning uyiga yaqinlashganlarida yig'i tovushini eshitdilar. Bu yig'i Abu Salamaning vafotidan darak bo'lardi. Ajal kelgan, umri oxiriga yetgan edi. Kelishi kutilayotgan odam garchi payg'ambarlar sultoni, koinotning sarvari bo'lsa ham, hukm o'zgarmas, vaqt kechiktirilmas edi. Uning uchun har narsasini fido qilajak darajada sevgan ulug' payg'ambarni ko'ra olmay dunyodan ketdi Abu Salama. Endi didor narigi dunyoga qoldi. Xuddi kelayotgan janobini ko'rishni istagan kabi ochiq qolgan edi ko'zlari. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uning ochiq ko'zlarini kaftlari bilan yopdilar. Keyin faryod chekayotgan xonadon ahliga qaradilar. O'zlaringizga yaxshilikdan boshqasini istamanglar, chunki farishtalar sizlarning so'zlaringizga amin deb turishibdi. Keyin buyuk mavloga yuzlandilar. Allohim, Abu Salamaning gunohlarini kechir. Hidoyatga erishganlar orasidagi darajasini yuksaltir. Oilasiga uning o'rnini to'ldiradigan bir kishini nasib et. Ey Allohim, bizni va uni af et. Uning qabrini keng va yorug' qil. Jasadni yuvib kafanlashdi. Baqi qabristoniga eltib qo'yishdi. Shu tariqa Usmon ibn Ma'zundan keyin Rasul akramning emikdoshlari va ammalarining o'g'li bo'lgan Abu Salama hayotdan ko'z yumdi. Ortda uni yod etadigan, yaxshiliklarini eslab yuradigan, unga Allohning rahmatini tilaydigan ko'p do'stlarini qoldirib ketdi. Bu voqea Hijratning 4-yili, Robbiyul Avval oyining 10-kuniga to'g'ri kelgan edi. Oradan bir necha kun o'tib, Ummu Salama payg'ambarlar sultoni sallallohu alayhi vasallam huzurlariga keldi. Ey Allohning payg'ambari, Abu Salama o'ldi. Uning orqasidan qanday duo o'qishimni maslahat berasiz? Rasul akram sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Bunday duo qil. Allohim, meni ham, uni ham mag'firat et. Menga undan yaxshiroq birisini nasib ayla. Ummu Salama buyuklar buyugiga tashakkur bildirib ortiga qaytdi. Sahar vaqtlarida 5 vaqt namozdan keyin Allohning oliy dargohiga qo'llarini ochib, Rasul akram o'rgatgan duoni takrorlay boshladi. Yillar davomida achchiq totli kun xotiralari birga-birga kechirgan turmush o'rtog'ining gunohlarini kechirishni so'rab yolvorar, ketidan janobi payg'ambar tavsiya etgan duoni ham ilova etar edi. Ammo har duo qilganida Abu Salamaning vafoli bevasi sifatida zehnidan men uchun Abu Salamadan ham yaxshirog'i bo'lishi mumkinmi degan o'y chaqmoqdek o'tar edi. Zotur, Riqo g'azoti va Jobir. Nazir yahudiylari Madinani tashlab ketganidan beri 2 oy o'tgan Jumodul Avval oyida Madinaga kelgan bir tijoratchi Muhobir va G'atafon qabilalari musulmonlarga qarshi kuch to'plashayotgani haqida xabar berdi. Bu xabar Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga yetkazildi. Tez orada yig'ilgan 400 boshqa bir rivoyatda esa 700 kishilik
qo'shin Rasulullohning qo'mondonliklarida darhol yo'lga chiqdi. Madinada qolganlarga imomlik qilish vazifasi Usmon ibn Affonga topshirildi. Musulmonlar uzoqdan G'atafon qabilasi askarlarini ko'rib to'xtashdi. Peshin vaqti bo'lgan edi. Rasululloh alayhissalomning orqalaridan saf tortib namozga turishdi. G'atafonliklar musulmonlar qurollarini yerga qo'yib namoz o'qiy boshlaganini ko'rib quvonib ketishdi. Ularni ibodat qilib turgan joylarida yanchib tashlashdan osonroq ish yo'q edi. Qaniydi ularning bunday qilishlarini avvaldan bilsak-da ustlariga bostirib borsak. Ular bir kunda 5 marta shunday ibodat qilishadi. Keyingi namoz o'qishlariga kutaylik bo'lmasa. Mayli, kutib tayyor bo'lib turamiz. Imkoniyatni qo'ldan bermasligimiz kerak. Aks holda g'atafonliklar o'zlaricha shu kabi rejalarni tuzib turgan bir paytda Jabroil alayhissalom Robbil olamin huzurlarida yuborilgan ilohiy farmonni Rasululloh alayhissalom qalblariga vahiy etayotgan edi. Ey mu'minlar, safar qilib boshqa yerlarga borganingizda agar kofirlar fitnasidan qo'rqsangizlar, namozlaringizni qasr qisqa qilib o'qishlaringizni gunohi yo'qdir. Chunki kofirlar sizlarga ochiq dushman kimsalardir. Ey Muhammad, qachon siz jang maydonida mu'minlar orasida bo'lib ularga imom bo'lgan holda namoz o'qimoqchi bo'lsangiz, ulardan bir toifasi qurollangan hollarida siz bilan namozga tursinlar. Bas, qachon sajda qilishgach, ya'ni namozdan bir rakatini o'qib bo'lishgach, orqalaringda borib sizlarni qo'riqlab tursinlar va hali namoz o'qimagan boshqa toifa kelib siz bilan birga namoz o'qisinlar. Ular ham ehtiyot choralarini ko'rib qurollanib olsinlar. Kofirlar, sizlar qurol-yaroq va asbob-anjomlaringizdan g'aflatda bo'lgan paytingizda ustingizga birdaniga hamla qilishni istaydilar. Agar yog'ingarchilikdan aziyat cheksangizlar yoki bemor bo'lsangizlar, qurollaringizni yechib qo'yishingiz gunoh emas, ammo ehtiyotkorlik yo'lini tutinglar. Albatta, Alloh kofirlar uchun xor qiluvchi azobni tayyorlab qo'ygandir. Namozni ado qilib bo'lganlaringizdan keyin ham turgan, o'tirgan va yonboshlagan paytlaringizda doim Allohni yod etingiz. Bas, qachon biron joyga muhim o'rnashib xotirjam bo'lgach namozni to'kis ado etingiz. Albatta, namoz mu'minlarga vaqti tayinlangan farz bo'ldi. Niso surasi 101-103 oyatlar. Mazkur oyatlar mu'minlarga o'qib berildi. Saloti xavf, qo'rquv namozi deb atalgan bu ibodat qanday bajarilishi tushuntirildi. Nihoyat asr namozining vaqti kirdi. Mu'minlar ham, ularning poylab turgan kofirlar ham hayajonlanishayotgan edi. Bir tomon ilk marotaba namozlarini yangi g'ayriodatiy tartibda o'qishni o'ylayotgan bo'lishsa, ikkinchi tomon hujum vaqti yaqinlashganida suyunishayotgan edi. Bilol azon chaqirdi. Yahudiylarning qo'li qilichlariga uzandi. Bu tomonda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam safning oldiga o'tib namozga turdilar. Ammo askarlarning hammasi safga turishmadi. Bir guruhlari dushman tomonga qarab qurol ko'tarib turar ekan, ikkinchi guruh qurollarini yonlariga qo'yib Rasul akramning orqalarida turib namoz o'qir edi. Rasululloh alayhissalom ruku va sajda qilib ikkinchi rakatni o'qishga turganlarida mu'minlar o'zlari alohida qisqa qilib yana bir rakat namoz o'qishdi va salom berib turishdi. Darhol hamrohlari bilan joy almashib soqchilikka o'tishdi. Bu gal joy almashgan soqchilar Rasul akramning orqalaridan turib namoz o'qiy boshlashdi. Ularga ham bir vaqt
bir rakat namaz o'qitgan Rasululloh alayhissalom salom berib turganlaridan keyin ular o'zlari yana bir rakat o'qib salom berishdi. Shu tariqa har ikki guruh bir rakatni Allohning payg'ambari bilan bir rakatni o'zlari o'qigan holda ikki rakatdan namoz o'qib Haq taoloning amrini bajargan bo'lishdi. Ular dushman ro'parasida turganlariga qaramay qisqa namoz o'qib qullik farzlarini bajo keltirishdi. Bu holni uzoqdan kuzatib turgan kofirlar kutilmagan bunday tadbir oldida nima qilishni bilmay qolishdi. Endi musulmonlarga hujum qilishning ma'nosi yo'q edi. Ibodatlarini bunday mustahkam tadbir bilan o'tkazgan musulmonlarni yengish oson ish emasligini tushunib yetgan dushman asta-sekin tarqala boshlashdi. Hech qancha vaqt o'tmay iniga qarab kirib ketgan g'animdan asar ham qolmaganini ko'rgan musulmonlar orqaga qaytadigan bo'lishdi. Qochgan dushmanni ta'qib etish yo'lidan borilmadi. G'azotga chiqqanlar orasida Jobir ham bor edi. Aksiga olib uning qari tuyasi yaxshi yura olmasdi. Qaytishda hammadan keyinga qolib ketdi. Qo'lidagi xivich bilan tuyani qancha urib tezlamasin foyda bo'lmadi. Tuya o'zi eplaganicha bitta-bitta qadam bosib borardi. Jig'i biyroni chiqib nima qilishini bilmay qolgan bir paytda nima gap o'zi degan ovozdan seskanib ketdi. Rasul akramni ko'rib yelkasidan tog' ag'darilganday bo'ldi. Shu tiyani deb hammadan orqaga qolib ketdim ey Nabiyalloh, cho'ktir uni. Jobir tuyani cho'ktirdi. Rasululloh alayhissalom ham tuyalarini cho'ktirib yerga tushdilar. Xivchinni menga ber. Rasululloh alayhissalom Jobirning xivichi bilan bir necha marta tuyaning orqasiga urdilar. Keyin qani min tuyanga deb buyurdilar. Mindi. Tuya bir zumda o'zgarib qoldi. Janobi Rasululloh alayhissalomning tuyalari bilan baravar chopib-chopib yura boshladi. Jobir xursand payg'ambarlar buyugiga iliq nigohlarini tikib borar, go'yo bu qarashi bilan siz bo'lmaganingizda yarim yo'lda qolib adashgan Madinaga yetolmagan bo'lardim. Minnatdorman sizdan ey Allohning sharafli payg'ambari deyayotgandek bo'lar edi. Bir payt Hazrati Rasululloh alayhissalom bu tuyani menga sotasanmi ey Jobir deb qoldilar. Yo'q Rasululloh sotmayman, hadya qilishim mumkin. Bo'lmaydi, uni menga sot. Unda bir narx qo'ying. Bir dirhamga ber. Bo'lmaydi ey Allohning rasuli. Aldangan bo'laman. 2 dirham beraman. Bo'lmaydi. Rasululloh alayhissalom narxni ko'tarar, Jobir esa tinmay bo'lmaydi der edi. Unda bir uqqo 40 dirham beraman. Chindan ham shuncha berishga rozimisiz yo Nabiyalloh? Ha. Unday bo'lsa tuya sizniki. Bo'pti, oldim. Faqat Madinagacha minib borishimga ruxsat bering. Yetib borganimizdan keyin uni sizga topshiraman. Rasululloh alayhissalom rozi bo'ldilar. Yana suhbatlashib yo'lda davom etishdi. Hali uylanmadingmi, ey Jobir? Uylandim yo Rasululloh. Tul xotin oldingmi, qizmi? Tul xotin. Qiz olsang bo'lmasmidi? Bir-biringiz bilan chaqchaqlashib yashardingiz. Ey Allohning rasuli, xabaringiz bor. Otam Uhudda shahid bo'lib, 7 singlim menga qoldi. Shuning uchun ularni boqib, yuvib, taraydigan bir xotin olishni afzal ko'rdim. Yaxshi qilibsan. Inshaalloh oxiri xayrli bo'ladi. Hali Sirorga yetib boraylik, bir tuya so'yishni buyuramiz. Bir kun o'sha yerda tunab qolamiz. Xotining ham kelganimizni eshitib senga yostiqlar to'shaydi. Jobir qaniydi shunday bo'lsa degandek boshini qimirlatib qo'ydi. Vallohi ey Nabiyalloh, hatto
yostig'imiz ham yo'q. Bo'ladi, dedilar buyuk payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Va yana qo'shib qo'ydilar: "Uyinga borganingda tadbirli ish qil, Allohdan xayrli farzand so'ra." Nihoyat Sirorga yetib kelishdi. Janobi payg'ambarimiz alayhissalom tuya so'yishni amr qildilar. O'sha kuni u yerda qolib, keyin yana yo'lga otlanishdi. Jobir Rasulullohdan ruxsat olib, qo'shindan ajralib chiqdi va Madinaga shoshdi. Uyiga borib, bo'lgan voqeani xotiniga gapirib berdi. Rasululloh alayhissalom tavsiyalarini aytdi. Janobimizning amr va tavsiyalari bosh ustiga, dedi xotini. Madinaga kelgan Rasululloh alayhissalom ertalab eshiklari oldida cho'kkan tuyani ko'rib, nima bo'lganini so'radilar. Jobir olib keldi, degan javob bo'ldi. Jobirning o'zi qani? Shu yerda edi. Chaqirishdi. Jobir yetib keldi. Rasul akram Bilolga qarab, Jobirga bir uqqa ber, dedilar. Jobir Bilol bilan birga ketdi. Bilol qayta-qayta sanab unga bir uqqa berdi. Yaxshi savdo bo'ldi, degan uyda Jobir orqasiga qaytdi. Lekin hali hech qancha yurmagan ham edi, Rasululloh alayhissalomning uni yana chaqirayotganlarini eshitdi. Ko'nglidan savdo yoqmadimikan degan xayol o'tdi. Chopib keldi. Labbay ey Allohning rasuli, jilovni ushla. Bu tuya mendan senga hadya bo'lsin. Jobir quloqlarining yonayotganini his etganday bo'ldi. Hech o'ylamagan, kutmagan g'aroyib ishlar. Rahmat sizga ey Allohning payg'ambari. Tuyasining jilovidan tutib uyiga qaytdi. Berilgan pul hazilakam emas. Boshqacha aytganda, buncha pulning qiymatini u hali tushunib ham yetmagan edi. O'sha kuni pulni alohida bir joyga qo'ydi. Boylik sifatida bir kuniga yarab qolishi uchun emas, balki Rasululloh alayhissalom baxsh etgan bir ikrom bo'lgani uchun shunday qildi. Qancha ehtiyoji bo'lsa, o'sha puldan sarflar edi. Vaqtlar o'tadi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam vafot etadilar. Ul muborak zotdan keyin xalifalari ham birin-ketin dunyoni tark etishadi. Jobir 40 yildan ko'proq vaqt davomida bu pulni ishlatadi. Har gal puldan bir qism olganida Rasululloh bilan birga chiqqan zoti ruqqo safarini eslaydi. Yurmay qolgan tuyasini, aziz payg'ambarning yurgizganlari ko'z oldidan o'tadi. Nihoyat bir kuni tarixda jirkanch dog' bo'lib qolgan Harra voqeasi sodir bo'ldi. Yazidning buyrug'i bilan hujum qilib begunohlarning qonini to'kkan Masjidi Nabaviyni otlariga sayzxona o'rnida foydalangan yuzlab bokira qizlarning nomusiga tegib homilador qoldirgan badbaxt qo'shin Madinani talon-taroj etadi. Qarshilik ko'rsatgan muhojir va ansorlar qatl qilinadi. O'sha kuni bosqinchilarning qo'li Jobirning barakali xazinasiga ham tegmay qolmaydi. Bu pullarni Rasulullohdan xotira sifatida asrayapman, unga teginmanglar, degan gap tabiiyki u badbaxtlarning quloqlariga yetmas edi. Salmon uchun ekilgan naxollarning bittasidan tashqari hammasi ko'kardi. Rasululloh alayhissalom buni ko'rib xursand bo'ldilar. Unmay qolgan bitta naxolga ishora qilib, "Buni kim o'tqazdi?" deb so'radilar. "Umar o'tqazgan edi," deyishdi. Rasul akram u naxolni yerdan sug'urib olib, qaytadan o'tqazdilar. Oradan bir necha kun o'tib, u ham ko'karajak. Hatto bu naxollar shu yilning o'zida hosilga kirajak. Qolgan 40 uqqa oltinni to'plash uchun Salmon yana bir oz sabr qilishga majbur edi.